Mana jigarlarim, mana bu shoxi mandarin, mana bu shoxi apelsin, mana bu shoxi limon bo'ladi. Manaki apelsinni qaranglar, bular ham mayda mayda tushishni boshlagan. Mandarinlar ham manaki mayda mayda ko'zga ko'rinmaydigan tushishni boshlagan. Va mana limonlar. Ko'rishlaringiz mumkin, shu yangoqdan katta bo'lgan. Eng oldi limon mana bu tuygan eng oldisi katta katta bo'lib, bu taraflari ham mayda mayda bo'lib tuygan jigarlarim. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin, ko'pchiliklar qiziqib limonlar nima bo'ldi deb so'raganligi uchun bu videoni olyapman. Mana bemalol ko'rsalaringiz bo'ladi. Oldi katta katta bo'lib tuygan. Mobillarda gullayapti ham. Ham gullaydi bu, ham tuyadi, ham pishadi. Har xil. Mana aka. Mandarinlar. Apelsin. U yo'g'ida limon. Bitta tanaga payvand qilib ko'chatib tashlanavergandi. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin jigarlar. Qiziqqanlar bo'lsa videoga like, podpiska bosib qo'ysin. Yana video chiqaraman mana shunaqa foydali videolar chiqarlarim.